mana man degan insonlarni O'zbekistondagi va boshqa joydagi insonlarni ham onasi dunyoga keltirgan va niyat qilib olib yurgan. Bolam o'g'il tug'ilsin, tug'ilsa masalan sport bilan shug'ullanib jahon chempioni bo'lsin deb niyat qilgan. Ana Rustamjon Qosimjonov misol keltiramiz. Shaxmat bo'yicha jahon chempioni. Agarda ota-onasi bolam shaxmat bilan kim bola chaqa boqibdi, yig'ishtir shaxmatingni. Ertaga birov qizini bermay qo'yadi. Boshqa ishlar bilan shug'ullan deganda O'zbekiston shaxmat bo'yicha jahon chempioni qolib ketgan bo'lardi. Yoki Chagayevning otasi bolam bo'ldi de endi. Boshqa hunaring bo'lmasa-da bir yomonni qo'liga tushib qolsang, bir mushuradi toming ketib qoladi. Ertaga kim birov qizini bermaydi senga. Sen o'tirasan bir chey jinnisi bo'lib keyin. Deb yo'lda urganda yoki onasi yo'lda urganda O'zbekiston o'ta og'ir vaziyatda jahon chempionatini qolib ketgan bo'lardi. Va boshqalarda ham misol keltirishingiz mumkin. Mana masalan, Ruslan Chagayev bilan Valyuk o'rtasida o'yinni ko'rdinglar. Ot bilan tuyacha farqi bor ekanasizda. Bu inson masalan Chagayevni ko'p ko'rganmiz, baquvvat yigit, lekin Valyuk deganlari umrida kalta yemagan odam. Chunki urolmaydi ham hech kim uni. Qo'li ham yetmaydi-da. Basketbolist 2,5 metr bo'yi. Sizlarga tushuntirib beradigan bo'lsam oddiyroq qilib, insoniyatning tugashi u devning boshlanishi. Shunaqa novchada oldin basketbolist bo'lgan, keyin boks ko'tib ketgan. Biror marta yengilmagan, biror marta kalta yemagan yoki birov urib azarmagan hali. O'sha bilan boksga tushsammi deyman o'zimcha o'zim. Reklama ketaveradi bu yoqda, men o'zimcha o'ylayman. Hop, shu Valyuk bilan boksga tushgandan ko'ra Akuka kirishgalar ikkovini ham chaqirmaysanmi? Ikkovini ham urib tashlashi mumkin-da. Lekin buni urib bo'lmaydi buni. Bu novcha devku bu dev. Hadi sening sarguzashtdagi haligi kino bor-ku, sarguzasht kinosi. O'shandagi bir ko'zli devni g'irt o'zi. Suyaklari ham buzuq, mana bunaqasidan suyak. Peshana chiqib ketgan, moya chiqib ketgan, jamoa aytib turadi mana. Bet mashinasidan kelgan to'lli soqol. Endi qaray. Bir payt o'yin boshlandi. Ringni ko'rsatib turibdi, projektorlar bilan ringni yoqib qo'yibdi, bayroqlar har xil muxlislar o'tirishibdi. Birinchi bo'lib Valyuyevni jahon chempionini taklif qildi. Qorong'ulikdan bir qora xalat kiygan odam paydo bo'ldi. Atrofida kishilik ichida odamchalar ham kelyapti. Bular kichkina emas, siz bilan bizdek bo'yi. Lekin uni oldida mashinaga odamchalar. O'rtada bu kelyapti. U oldindagisi kamarini ko'rsatib kelyapti. Mana zo'r bo'lsang chagayib urib tortib olasan deb kelyapti. Bu mashinasidan olib endi yashirinib olgan mashinasidan kelyapti. Mushti bunaq kallamday kallamday keladi. Pirshatka bilan pirshatka urgan paytda iskada chiqib ketyapti. Har tomonda tirs tirs urib qo'yadi. Bek qarang ko'chadan olov chiqib ketyapti. Tirs udar kuchli-da. Kelyapti mashinasidan olib, nocha bir odam endi ringga yaqinlashib qoldi-yu. Ring degani bu opalar qishlardan kelganda ko'pchilik tushunmaydi. Bir qo'yxonaga o'xshagan narsa. Ishonaveringlar. Faqat chetiga tollarni yog'ochdan qoqib qo'ymagan. Masalan, sim bilan boylab qo'ymagan. Arqon tortib qo'ygan. Uch qator. U arqon ham mol boyladigan arqon emas. Oddiy arqon emas, rezinkaga o'xshagan sportivniy arqonda. Ular shunaqadan tortib qo'ygan. O'sha yerdan o'tish kerak. Boks qiroli Muhammad Ali ham ikkinchi arqonni tepasidan, uchinchisini ko'tarib turishgan tagidan o'tgan. Boshqalar Tayson ham shunaqangi, Luis ham shunaqangi, boshqalar ham o'tgan, ko'rganmiz. Bu nima qildi? Qarang, shunchalik novshaganki oldida xuddi ishni ziyoda to'g'ri keldi, ringga shunday o'tib ketdi mashinada. Xuddi ishni ziyoda. Yana qaytib shart ringdan chiqib ketdi yarim. Nem-nem deb qo'y, yana kirib kelyapti. Xuddi hech narsa yo'qday. Ring mayilib qoldi-da arqon. Shunaqa novsha. A bizni chagayib chiqsa, xuddi shunaqa ikkinchisini tepasidan, uchinchisini tagidan o'tdi. Xullas xalatlari yechildi. Valyuyev xalati yech bilan men kulib ag'anab tushdim. Qotib qoldim. Bu ko'hreyga bir ikkita qo'ydi jinni yopishtirib olgan bo'lsa.
ataylayib obishtirgan bo'lsa kerak. Qo'y qaychini olib junini olsangiz bir hafta vaqt ketadi. Ishoninglar. Endi bu qo'rqitishmi yo hurkitishmi hayronman. Mana shunday qilib turibdi. Bizni oq taysinimiz, biz chagayimiz oddiy inson, faqat kuchliligi bilim turibdi. Xullas o'yin boshlandi. Shu xudo deyman, sharmanda bo'lmasin, chiqib yutsin deyman, o'tiribman, kelib kelib shu bilan o'ynashasizmi deyman har zamonda. Bir payt birinchi raund birinchi sekundlardayoq valyutni qiladigan ishi chagayibni qidirishdan boshladi. Chagayib yo'q ringda. Yo'q. Topolmayapti. Bu aylanib kelib qaydan paydo bo'ladi, tirs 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 qo'yaveradi, yana yo'q qoladi. Lekin o'zlar qattiqda har urgan paytda masalan bu tomondan qo'yiborsa, lovlunchi mana shunaqasidan bo'lib bir yarim chelak suv bu yoqqa qarab sachrab ketyapti. Bu tomoniga qo'yiborsa, ikki paqir suv bu yoqqa qarab sachrab ketyapti. Nima bu, o'yindan oldin bir hafta suvga uvitib qo'yganmi bu bola? Og'irroq chiqsin deb. Kostyumi borlar boshini kostyum ichiga olgan. Zontigi borlar mana shunday ochib olgan. Hattoki telekameraga ham char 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 kelib bir necha bor kelib urildi. Mana shunday qo'tirib o'tirgan joyimda. Endi qarang, haqiqatan ham aylanib ham uryapti, o'rgilib ham uryapti. Chunki havaskorlikdan borgan bu professional jangga. U basketboldan shunday to'g'ri narga ishga kirib ketavergan. Borsa boksiga, pirchatkan kiyib olib, ko'ringan urug'ini urdi. Bu ham sharda olib chiqib qo'yibordik Kataringa. Kavkazlik trenerini jalishib ketdi. To'rtinchi yo beshinchi raundda o'tkazib qo'yib, na yelpidi, na kapasini oldi og'zida, na uni terini artib qo'ydi. So'kishni boshladi-yu. Kattakon bir devdi nima deydi? Sinok. O'g'liymish. Dev o'tiribdi, mahindiya qilib, tizza ikki metr naryadi. Bunisi ham buyoqda. Mana bunaqasiga yelka ketgan, bunday qilsa narigi burchakka ketyapti qo'li. U o'rtaga tushib olgan, sinok. Ну почему ты не бьешь, а? Ты опозоришь сейчас меня. Если ты не будешь бить, я от тебя уйду, понял, да? Его надо бить. Понял, да? Бить, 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 бить надо. Если не будешь бить, я сам буду бить. Бакалашка бренд самахчи иди. Тортас хулига сырып калды. Жахлы тезеген тренерин. Мене айтты, енді уйганды бы деу дедім. Енді мана о арколларды узып, ана сутымчадан суғырып, ату арып, ko'ringanni urib miqtay qayirib dadalini chiqarib tursa kerak desam chiqib olib yana qidiryapti bechora. Yo'q. Buyoqqa o'girilsa, buyoqdan kelib qarshilab solyapti, buyoqqa o'girilsa, buyoq har urganda lovlinchi mayda qilib ketyapti. Hamma yo'q to'xtagandan keyin lov bir 5000 mayda qilib turadi. Endi ochkolar bo'yicha rost gap yutqizdi. Jahon ko'z oldida chagaybimiz yutib oldi. Lekin oltin kamarini, o'ta og'ir vazirlik oltin kamarini tortib olishni ham qoyil qildi. Shu beridan shida sug'urib olib, shortiga shart tushib ketib qoldi hozir. Mana senga dedi. Shida ko'tarildi, qasr qasar rasmga olishdi. Toshkentga kelguncha uji buyoqda plakatlar tayyor. Bizni Chagayev chempion, yashasin chempion. Haqiqatdan ham kutib olishni ham bobladik. Aeroportdayoq chiroyli qizlar, gullar, zar chapollar, karnay surnaylar, muzikalar bilan kutib oldik. Yo'lda ikki chekas to'la muxlislar, usti ochiq mashinada kamar, oltin kamarni ko'rsatib, mashinaga o'tib ketyapti. Ey qoyil, men bu holatni ikki marta ko'rdim. Birinchisi Yuriy Gagarin 61 yil kosmosga uchib tushgandan keyin Moskva ko'chalarida usti ochiq chayka mashinada mana shunday o'tuvdi. Ikkinchisi bu bo'ldi. Har 2 metrda karnay, har 3 metrda doira surnay to Anjonga yetguncha karnay surnaylar. Pervaldagi tunnellarda ichida ham karnay surnaylar. Borgandan keyin mehmonlar keldi, qo'ylar so'yildi, qanaqa bo'lganini gapirib berdi, ovqatlaringizni yedingiz, gaplashib o'tirsangiz zerikishdi, uyqulari keldi, oxirida uxlashdi, hammani xuflab qo'y, svetni o'chirib yotgandan keyin portichkani shir turtib olib, portichkani tiqib choldi ichkariga. Portichkani ham bekirib qo'yib, bekitib qo'ydi, tomga chiqib olib, muridan choldi. Vaha, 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 vaha. Biz o'zbeklar
o'z hissiyotini hech qachon yashira olmaydi. Shuncha gapirganda ham qo'lini qilich qilib qat-qatib baqirib gapiradi. O'z chempionlarini esa qanday kutib olishini bizdan o'rgansin boshqalar. Qarshilarga rahmat. Hojiboy Tojiboyev. Sizlarga bu oqshom kulgi ulashgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hojiboy Tojiboyev. Rahmat. Konsert prodyuseri Rustam Oripov, rejissyor Anvar Akmalov, ovoz operatori Mahmudjon Rasulov. Shunday go'zal hayot og'ushida yashamoq, qadr topmoq, baxt va saodatga erishmoq hammangizga nasib etsin. Biz sizlarga xayrli oqshom tilab xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling.